Ey, video o'tkazib yuborishga shoshilmang, chunki eng qiziqarli ma'lumotlar video oxirida. Sizlarga bomba yangilikni e'lon qilmoqchimiz. Endilikda siz Baton brendidagi barcha mashinalarni рассрочка to'lov orqali xarid qilishingiz mumkin. Qanday qilib deysizmi? Ha, siz to'g'ri eshitdingiz. Boshlang'ich 30% to'lov bilan 12 oy muddatga. Boshlang'ich 40% to'lov bilan 15 oy muddatga. Boshlang'ich 50% to'lov bilan 18 oy muddatga va boshlang'ich 60% bilan esa 22 oy muddatga hech qanday foizlarsiz bo'lib to'lash imkoniyatiga egasiz. Hali bu hammasi emas. Chegirmalar soni son mingta. Bizning mashinalarimizni nafaqat рассрочка to'lov orqali, balki 1 yildan 5 yilgacha kredit to'lov asosida mashina xarid qilishingiz mumkin. Ha, aytgancha, kredit va рассрочка to'lov turlari Baton brendidagi barcha mashinalarga amal qiladi. Agarda sizda qandaydir savol tug'ilib qolsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Biz doim aloqadamiz.